Assalomu alaykum aziz do'stlar, yangi telefon puliga arziydiganlardan xudo xohlasa Technospark Go ofitsiyal imeykalardan o'tgani 64 GB xotira, 4 GB operativkasi, ikkita sim karta, bitta flash karta, ana garantiyalar bor, 5000 amper batareka. O'zbekiston bo'ylab dostavka qilib beramiz bu telefonlarimizni. Agar musofirda, safarda bo'lsangiz, zakaz qilinglar, uyigacha olib berish xizmatlarimiz bor xudo xohlasa. Oldingi ishlatayotgan telefonlarni olib kelib yangilayman desanglar ham kelishaveramiz. Bir so'm yo bu yerda radno holatda bo'lsa bo'ldi. Bu Technospark Go 64 GB'ligini 100 dollar qilib beramiz. Buni 128 taligi ham bor. Mana 128 GB'lik bu ham ofitsialni imeyka, 1 yil garantiya bu telefonlarimizga. Yangi salafan pachka o'zingiz ochasizlar. 4 GB operativka plus 4 qo'shilib 128 GB xotira. Bunisini 110 dollar qilib beramiz o'rtalar. Bunga ham xuddi shunaqa O'zbekiston bo'ylab bepul dastavka faqat pochta orqali. 1 million so'mga ham telefonimiz bor. Yangisi Redmi 9A, bu China versiya emas, India versiyaniki. Ancha yaxshisi, sifati zo'r. Buni ham imeykalardan o'tgan holatdagisi. 13 megapiksel kamera, 5000 amper batareka, 2 operativka, 32 xotira. 1 million so'm yangi salafan pachka 1 yil garantiyali telefonimizni ochishingiz mumkin. Xarid qilishga shoshilamiz, videoni yaqinlarga yuborib qo'yamiz.